Öyle cahil yapıp gittin. Rahmet inşallah rahmet. Sizi korunmadı. Ne kan işine? Mali gepre olsun. Mi Biraz da lezbiyat yek ama ihtiyat bulayım dil hafızı sivif kalama. İnnama uyuzu bir kuda urgan ki unnama kılasın. Kuduga solup koy. Anama kuduga solum kürsü toptu bitti bitti. Kuduga solup koy tamam. Ayağımınız bilen Kim rahman. kılmağay? Kim kılmağay? Kim topmağay? Men omga kızık mıyım ama omga kattı monaka. Şimdiler mi? Eğer omga kızık kanımda asabım bizimalarım. Maşa operası cinni böyle yaptanım ki. Ha bu, men spesiyalni video kop koydum kurdiz mi? Mane aynen o şey. Mesela hama kudurla mesela kudela borganda. Mesela sile deyem şuna kama kuda kuda nikah borganda upşip soraşip nema kalad. Ulanıyam lezbiyan ka derim ki yok asa. Hama joyda bu borganda. Anlama kutu bilmi yoktu da. Ataylı, Allah kuru ataylı yürüyün o şey yoktu da. O şey joyda screen kıvoganda ula düşündünüz mü? Man ataylı video kılıp koydum ki. Nima dedi odamla kelib fikri o'zgarsin deb bular gapiraversin ularni o'zi xudo urib qo'ygan bittasi Koreyada bittasi bu yoqda mayli o'lib ketsin kim bilan o'pishding deydi hech kim bilan o'pishganim yo'q ayol kishi o'pishib so'rashadi конечно 40 ta inson like uringlar yigitim o'zi endi bu qarab o'tiribsizlar yo 3 ta gul bormi like yo'q 40 ta odam like uringlar Ulg'ayam kulladi indamaylar mazza qilib podarkalarni o'lib qaytlindan o'lib mazza qilib o'tiraylik o'ladigan dunyoga azzaka bosing nega tortishasiz deng uchta gul beringlar uchta gul uchta gul kimni qo'lidan qancha kelsa uringlar podarka mazza qilib o'tiramiz gul yo'q gul uchta gul yo'qmi 48 ta insonda uchta gul yo'qmi like uradi bura ey xudo uchta gul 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 yuzidan opkan siz u конечно yuzidan opkanman lavida opmaganman u yerda bunday bunday qilib men nima qilganman xolos nimaga sizlar tushunmaysizlar videoni ko'rib kelinglar videoni seni seviyorum beni dunyo olam bilsin deydi-ku like like 40 ta odam like like bilan yutamiz buni qimirlanglar like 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 Musofirda bilasizlar biz bu yerga katta katta pul topib tug'ilgan kun qilib yurishga aqlimiz yetmaydi bir marta biz nima tug'ilgan kun qilganman lekin nima siz chorni qilgan sabab bormi azizim Alfayz aka rahmat qiynalgan paytimda shu qiz mani do'stim bo'lgan mani sirdoshim bo'lgan i bu manga gul olib kelgan podarka qilgan odam bunaqa har xil nima o'ylamaslik kerak nima deydi har narsani ko'rib turib ishonsanglar boringlar ishonaveringlar menga qiziq emas azizim deganni cho'niga tiqqanmisan bilmayman do'stlar layk bo'lsanglar hayit bilan rahmat do'stlar hamma layk bo'lsanglar hamma layk hamma layk hamma layk hamma layk bo'lsturinglar hamma layk 45 50 ta odam layk qilishim keragi yo'q kim mani bilsa bildi bilmasa yo'q lesbiyanka bo'lamanmi jalab bo'lamanmi g'ar bo'lamanmi bu maniki xohlaganim qilaman men hech kimga dagazat qilib berishga yo boshqa narsa qilib berishga men должен emasman просто men shuncha qilgan mehnatlarim men yillar davomida nima zahmat chekkanlarimni bir nima bitta shiltalarni orqasidan yuvilib ketishni xohlamayman men 5 yildan beri halol mehnat qilaman dilapa mani biladi dilapa yo biron marta men noto'g'ri narsamni eshitganmisiz haydi ularga masha nima qilasan aytib berib xudo ko'rib turibdi qara topirimga qara topirimga cho'rni qilibsan qanaqani to'nirsan balkim bilmayman chorida men bunday kuzatib yuramanda o'shalarni efirda yozgan bo'lsa blok qilgandirman balki meni yomonlab mana qaranglar mana ko'rib olinglar mana do'st bu do'st do'st tug'ilgan nima deydi meni spetsialniy o'sha joyimni skrin qilib olib tema qilyapti bular bossin yanayam qattiqroq gapirsin men o'zbekistonga boraman xudo xohlasa
Men O'zbekistonga boraman, Xudo xolasa, men uni uyiga borib olib, uyiga borib olib. Mahallasiga, uchastkavoyga oldiga, raislar nimasiga, xotin-qizlar raisiga, hammasiga zapislari bor, hamma narsasi bor. Men kampirga qararmishman, oylik olsam xotdok yermishman, qachon kampir menga ruxsat bersa ko'chaga chiqarmishman. Ya meni ishim bu. Meni boshimda yordam beradigan odamim, men akamga, ota-onamga, yo opamga qaragan qizmasman. Halol mehnat qilib Moskvada 5 yil ishlab turib, keyin men olganman. Men inshaalloh 180 ming rubl menga yig'ib berilgan. Rashid yig'ib bergan. Alloh qodir qilsa men Rashidga olib boraman o'sha 180 ming pulni. Rashid deyman muhtoj insonga bergin, vaqtiga menga yordam bergansan, sen shu 180 ming pulni mana shu bergin deyman. Men o'zim 18600 dollar pul yiqqanman. 180 ming rubl meni uyimga qo'shilgan. O'sha paytda farzandlarim o'lish uchun menga kerak bo'lgan o'sha pul. Muhtoj bo'lganman. Shu qiz kelsin Moskvadan, bolalarni bag'riga olsin deb Rashid erkaklik qilib donatorlar aytib menga yordam bergan. U pulni men Alloh qodir qilsa ozgina qoldi, men Rashid qo'liga 180 ming rubl olib borib beraman. Rashid deyman hamma oldida video qilaman. Mana bu pulni muhtojga berginki, vaqtida men muhtoj bo'ldim, sen menga yordam bergin, berding, mana shu muhtojga sen o'sha pulni ber deb oz qoldi, Xudo xolasa men o'sha pulni Rashidga yetirib beraman. Donator gapirmayapti, menga yordam bergan donator gapirmayapti. Rashid og'ziga olmayapti, lekin ekson qilmasdan bir so'm pul yordam bermagan insonni meni gapirib chaynab ekson orqasida uyogan. Men 5 yil davomida 18600 dollar men pul yiqqanman, qo'shilgan bo'lsa 180 ming rubl cheklargacha turgan. Ana shu menda video bor, qayda ishlaganman, nima ish qilganman, hammasini videosi bor. Oboraman, ko'rsataman, dagazat isbot qilib gulini omini chiqaraman. Hali men oz qoldi, dilya qoldi. Aytyapman-u, oz qoldi. Lesbi ekansan-ku, shu rasmini ko'rsat. Men jammay aminga eshak siqsin gandoncha. Man videoni ko'rsatdim, harromi. O'zing lesbiyankaligidan glavniydagi rasmini qara, qilib turibsan, yiban bilan. Like, bu like. O'qituvchi, bu o'qituvchi, bu bolalarga ta'lim beradi, og'izdan har xil nimalar chiqadi. Men aytyapman-u, men jicha ozgina qoldi, Xudo xolasa boraman, gaplashaman. Jicha qoldi. Meni o'ylagan narsam bor, mahallasiga borib turib, xotin-qizlar qo'mitasiga boraman, musofirlarning ustidan gapirgani uchun. Meni gapirib, nima kampir buqini tozalaydi, cholni o'qiladi, buqiladi degani uchun hammasiga javob beradi. Hamma zapis turibdi. Mana bu til yomon narsa. Mana bu tildan ushlayman hali. Shoshilmay tursin. Men amli qilganim yo'q, jalablik qilganim yo'q, birov tagida yotib pul topganim yo'q. Men halol mehnat qilib, kampir boqib men pul topaman. Men birovlarni tagiga tushib turib, yo tanamni sotib turib men pul topmayman. Tuhmat qilgan odam o'zini Xudo sharmanda qilib qo'yadiki, hali ko'rasizlar. Men videoni qo'yib qo'yganman TikTokka, kirib ko'ringlar. Kirib ko'ringlar. Agar men lesbiyanka bo'lsam, lesbiyanka bo'lsam, hozir men dagazat isbot qilib, mana 180 ta odam o'tiribsizlar. Nila opa gapirmadi. Mana bu, mana shu kampirga men qarayman. Mana shu kampir menga oylik beradi. Ikkita yetim bolamni men qarayman. Что такое? Ну, потом расскажу, хорошо? Ну, давай. Men hayotda, hayotda jalabli, g'arli, yo fohishalik qilib pul topgan qiz emasman. Birovni aldab haqqini yegan qiz emasman. Alloh beryapti. Nima odamlar ijarami ijara, oilasini yetalab yurganlar bor ba'zi bir odamlar. Allohga shukr, yaxshi inson ekanmanki, halol mehnat qilayotgan ekanmanki, Alloh beryapti. Ikkita navrasida farzandimni orqasidan rizq beryapti. Man o'zim hech kimman. O'sha ikkita navrasida go'dagim orqasidan uy joy qildim. Hamma narsali bo'ldim. Mehnatlarim evaziga bo'lyaptimi shu narsa? Men biroplarni haqqini yeb, biroplarni aldab, undaqa bundaqa qilib, Instagramga o'tib olib, Instagramdan gaplashib
efektim uçup gitse men gapıray desem men deyem til iki karıç. Bana bir yerde WhatsApp'tan ne kadar gaplaşamaydı? Instagram'dan gaplaşıydı. Instagram'dan efekt var. Çin değil ama beni tilimi kıçtımasın. Efekti uçup gitken adamla danatırla etip verdi bazı birileri. Men efekti uçup gitti korkup gittim güleyini de. Emek çıkan calappı. Men prosta hayat günü indemeyi durudum. Instagram'a kutu alıp danatırla bilen gaplaşarda yıban bile. Oğuzge sikemem bu harromini. Prosta men borvalay, meni misofirda turganim uchun gapirib g'ibatimni qilib, shantajchi opalari bor ekan. Shantajchi statusini bilasizmi, qamalib ketadi. Ugrajayt orqasida qaysi opasi orqasidan chiqarkan? Qaysi opasi orqasidan chiqarkan? Qay ko'radi hali hammasiga javob beradi. Shoshilmay tursin.